Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda yana sel suv toshqin xavfi e'lon qilindi. Davay tezda hududlar ro'yxati bilan tanishing. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Aziz vatandoshlar, Toshkent Moskva, Toshkent Sankt-Peterburg, Toshkent Krasnodar yo'nalishi bo'yicha avtobus, sprinter va yengil mashina qatnovlari yo'lga qo'yildi. Lochinbek Madinaxon ekrandagi raqamlarga bog'lanib kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Diqqat qiling, 8 ta hududda sel suv toshqin xavfi e'lon qilindi. 2 va 4 aprel kunlari kutilayotgan kuchli yog'ingarchiliklar yog'ishi sababli respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin deyiladi ma'lumotda.